Birodar, oy birodar, sizga aytyapman, eshityapsizmi? Labbay. Tezda o'rningizdan turing. Bu masjid namoz o'qish uchun, uxlash uchun emas. Men musofirman. Bu yerlik emasman. Bu yer Allohning uyimi? Men Allohning mehmoniman. Men o'zimga buyurilgan vazifani bajaryapman. Boshqasi bilan ishim yo'q. Xo'p, unda qayerda tunab qolay? Bu sizning muammoyingiz. Qani tezroq chiqib keting. Men mashhur imom Ahmad ibn Hanbalman deyishni istamadilar. Ulug' olimlarning fazilatlari ana shundoq edi. Qayerdan keldingiz, birodar? Bag'doddan. Shomda hech kimingiz yo'qmi? Allohdan boshqa hech kimim. Ha, to'g'ri aytasiz. Yuring biznikiga. Bu kecha meni uyimda qolasiz. Astag'firullohal azim. Allohim, sening zikring, shukring va go'zal ibodating uchun o'zing yordam ber. Astag'firullahal azim. Bir narsa so'rasam maylimi? Nega har duodan oldin istig'for aytyapsiz? Men avval istig'for aytib, keyin nimaiki duo qilgan bo'lsam, hammasi ijobat bo'lgan. Hamma duolaringiz ijobat bo'lganmi? Ha, Rostdan ham ijobat bo'lganmi? ha, lekin birgina duoyim bor. Uzoq vaqtdan beri so'rayman, lekin haligacha ijobat bo'lmadi. Qanaqa duo? Bir marta bo'lsa ham Imom Ahmad ibn Hanbal bilan ko'rishsam deyman. يا مرحبا.